Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Pokiston Xitoy jamiyatining raisi Azimxonga javob. Amerika Xitoy diplomatlariga yangi cheklamalarni e'lon qilish bilan birga Xitoyni qo'shni davlatlarni bo'zaq qildi deb aybladi. Yangi yilda Tayvanning yangi pasporti e'lon qilinmoqchi. Pokiston axloqsiz mazmun bilan 5 ko'rishish detalini chekladi. Sog'lom suv ichish haqida savod. Tövəndə dehqonlar xəbərlərimizin təfsili məzmunlarında bolsun. Xitoyning Pokiston bosh konsuli yordamchisi va Pokiston Xitoy jamiyatining raisi Azimxon 2 sentabrda sosial mediada aksir inqilob uchur e'lon qilib, Sharq Turkiston xalqini bo'lguncha muhojiratga inqilobchilarni shaxsiy manfaat uchun cho'ng kuchlarga ishlaydigan soxtapazlarga ro'y deb bildirgan. Shundaqla Sharq Turkiston xalqiga va Sharq Turkiston inqilobchilariga haqorat qilgan. Azimxonning bu fitna fasodlarga qarshi Sharq Turkiston Cumhuriyeti surgun hukumati muavin prezidenti Abdulahad Nur Apandi raddiya berib, Sharq Turkiston azaldan mustaqil ayrim bir davlat bo'lib, hech qachon Xitoyga ketilib ketgan emas. Xitoy tajovuzchilari Sharq Turkistonni 1949-yil ishg'ol qildi. Sharq Turkiston Xitoyning bir partiyasi emas. Shuning uchun Sharq Turkiston xalqiga bo'lguncha deyish xato. Sizning bundoq deyish salohiyatingiz yo'q. Siz faqatla Xitoyning puli uchun xizmat qiladigan bir qul. Biz bo'lsak Sharq Turkistonning egisi. Biz vatanimiz uchun Xitoy tajovuzchilariga qarshi kurash qilyapmiz. Shuning uchun bizning kurashimiz tamoman haqliq va qonunli. Shaxsiy manfaat uchun cho'ng kuchlarga tayanib soxtapazlik qildi deyishga to'g'ri kelsa, uni siz qilyapsiz. Xitoyning pulini deb Xitoyga ishlayapsiz. Insoniyatning dushmani bo'lgan Xitoy tajovuzchilariga ishlash sizdek bir musulmon uchun nomus bir ish dedi. Amerika Davlat ishlari kotibi Pompeo 2 sentabr Washingtonning Xitoy diplomatlarining Amerikadagi faoliyatiga yangi cheklama qo'yib, Amerika-Xitoy diplomatik munosabatidagi o'zaro manfaatni ilgari suradiganligini e'lon qildi. Bu Trump hukumatining yaqinda Beijing qaratgan bir yurish harakatlarining eng yangisi. Pompeo muxbirlarni kutib olish yig'inida Xitoyning qo'shni davlatlarni bo'zaq qilganligi va xalqaro dengiz qonuni ahnamasiga ochiq-oshkor xiloflik qilganligini aybladi. Davlat ishlari kotibi Pompeo chorshanba kuni Davlat ishlari mahkamasida o'tkazgan muxbirlarni kutib olish yig'inida Trump hukumati Amerika-Xitoy munosabatidagi o'zaro barobarchilikni asliga keltirish uchun zarur tadbirlarni qo'llanmoqda. U Amerikaning Xitoy diplomatlarining Amerikadagi faoliyatiga yangi cheklama qo'ydiganligini e'lon qilib, Davlat ishlari mahkamasining Amerikadagi Xitoy oliy diplomatlarining universitet maktablarini ziyorat qilish yoki yerlik hukumat amaldorlari bilan ko'rishdan burun ruxsat olishni talab qiladigan mexanizm tuzumini e'lon qilib, Xitoy elchixonasi va konsulxonasi Amerika belgilagan vazifa doirasidan xalqib tashkillangan 50 dan ortiq odam qatnashgan madaniyat faoliyatlarining Amerika tarafidan tasdiqlanish kerakligini bildirdi. Buningdan boshqa Amerikaning texnik ko'p tadbir qo'llanib, Xitoyning barliq elchixonalari va konsulxonalarining ijtimoiy aloqa hisobot nomeriga hukumat hisoboti va Xitoy hukumat hisoboti deb muvofiq belgi qo'ydiganligini ta'kidladi. Xitoyning bir qator sohalarda Amerikaga olib keladigan tahdidiga taqobil turish uchun Amerika nurg'un sohada butun hukumat usuli va harakatini yo'l qo'yib, qaytarma tadbir qo'llanmoqda. Muavin davlat ishlari kotibi Clark yaqinda Amerika universitetlarining mudiriyatiga xat avatib, ularga Xitoyning ilm-fan erkinligi, kishilik huquq va universitet iyonasiga tahdid soldiganligidan eskartib, bu tahdidlar qonunsiz tadqiqot mablag'i, bilim mulk huquqini o'g'irlash, chet ellik o'quvchilarni qo'rqitish va ixtisosliklarni qabul qilish shaklida kelishi mumkin degan. Pompeo yana Xitoyning Amerika sirtida yapgan ba'zi harakatlar haqida to'xtalib, Amerikaning Xitoy-Hindiston chegara vaziyatini tinch hal qilishni xohlaydiganligini aytib, shundaqla Xitoyni qo'shni davlatlarni bo'zaq qildi deb aybladi. Xitoyning bo'zaq qilishi Janubiy dengizda nihoyat ro'shan ifodalangan bo'lib, Trump hukumatining bu maqsadda qo'llangan tadbirlarini, jumladan oldin qapda Xitoy armiyasining sun'iy orol va havo tashlarini yasash va Janubiy dengizda harbiylashtirish faoliyatlariga yordam bergan Xitoy shirkatlari va shaxslarga qartilgan jazo va viza cheklamasini o'z ichiga oladi. Xitoy dengiz ehtinamisi qonuniga ochiq-oshkor xiloflik qilgan davlat bo'lib, har qaysi davlatlarning qattiq noroziligini qo'zg'agan. Tayvan kelar yil yanvardan boshlab yangi pasport tuzumini yo'l qo'ymoqchi. Tayvan ijroiya komiteti 2 sentabr muxbirlarni kutib olish yig'ini o'tkazib, yangi pasportning muqovasini e'lon qilgan. Diplomatiya ministri Wu Zhaoxi yangi nusxadagi pasportning muqov elementlarida ozroq o'zgarish bo'lganligini, aslisidagi nusxasining elementlari va qurilmasini saqlab qoladiganligini, jumladan Chunxuamingo va inglizcha Chunxuamingo degan so'z va davlat kirbi. Tayvan pasport shundaqla pasportning rangi va xat nusxasi o'zgarmaydiganligini, Tayvanni gavdalantiradigan qismida Tayvan so'zini cho'ngaytib, Tayvan bilan pasport degan so'zlarni bir-birining yeni qo'ydiganligi, buning Tayvan pasport ekanligini ro'shan gavdalantirib, bir qarashda to'nig'ili bo'ladiganligini, xalqaro almashtirishda Xitoy bilan farqli bo'lib, qalayimqanchilikdan saqlanadiganligini ta'kidladi.
Musulmonlarni asos qilgan Pokistonda axloqsiz va kishini bezor qiladigan, urf-odatga zid mazmunni tarqitish sababli 5 ko'rish detalining ziyorat qilinishi cheklandi. Nazorat qiluvchi Pokiston telegraf idorasi bu 5 supining Tinder, Grindr, Tagget, Sikot va Sayxi ekanligini, Pokistonning yerlik qonuniga asosan uchirish mulozimatini amaldan qoldirish va naq maydon tarqitish mazmunini tekshirish maqsadida yuqori tilga ilingan suplarga uqtirish tarqatgan. Reuters agentligining xabariga qaraganda, analiz şirketining Senzo Munari sonliq ma'lumotining ko'rsatishicha, o'tgan 12 oy ichida Tinder Pokistonda 440 ming qatimdan ortiq tushirilgan. O'xshash 12 oy ichida Grindr, Tagget, Sikot va Sayxi to'ridan ayrim 300 ming, 100 ming qatim tushirilgan ekan. Oldin qapta Pokiston telegraf idorasi Sin Hambarlar supisi YouTube va TikTok supisidan Pokistonda ko'rganlik uchun axloqsiz va kishini bezor qiladigan, urf-odatga zid mazmun va o'shmanlik qilish bilan ayblangan mazmunlarni darhol cheklashni rasmiy talab qilib, munosabatli o'rinlarning bu ikki shirkatga mazmunni nazorat qilish va tekshirish mexanizmini kuchaytirib, qonunsiz material va qarshi turg'il bo'ladigan mazmunlarning oldini olishni talab qilgan. Suv hayotlikning manbasi. Suv badanning 65%ni egallaydi. U biz uchun kam bo'z bo'lmaydigan element. Odam badanidagi har bir hujayra suv orqali hayotini saqlab turadi. Sog'lom quramiga yetganlar har kuni 1500 dan 1700 millilitr suv ichish kerak. Suv ichmaslik yoki suvni bak oz qabul qilish osonlik qonning yepishqoqligini keltirib chiqarib, yurak tiqilmasini paydo qiladi. Yurak iqtidori mukammal bo'lmagan bemorlarga nisbatan ham jiddiy, ham tez suv ichish usuli osonlik yurakning yukini og'irlatib, kasallik ahvolini og'irlashtirib yetadi. Shunga ko'pchilik turmushda oz-ozdan ko'p qatim suv ichish odatini yetildirishi, suv tarkibining normal qabul qilinishini saqlash kerak. Yurak kasal bemorlari doktorlar bilan fikr almashtirib, muvofiq bo'lgan suv ichish miqdorini bekitib, turmushda tuz, suvga cha qo'yish kerak. Bunda qilganda yurak sanjiqi, yurak tiqilmasi qatorliq kasalliklarning oldini olib bo'ladi. Ussizlik suvsizlanishning birdan-bir kelinkilik alomati emas. U yana bosh og'rish, harg'inlik, bosh qiyish, quloq g'o'ngildash, zehni ojiz bo'lish, ruhiy va jismoniy jihatdan tövəllash qatorliq kasallik alomatlari bilan birga bo'lishi mumkin. Suydik haddidan ziyoda quyuqlashganda o'tda, tosh va suydik yo'li yuqumlanish xavfi oshadi. Shunga eng yaxshisi kun bo'yi suv ichish kerak. Ussizlikni qondirishga kelsak, kishilar bu tuyg'udan qutulish uchun issiq suvning o'rniga sovuq suv ichadi. Suv to'liqlashdan sovuq suv yoki issiq suv o'xshash rol o'ynaydi. Issiq havo kelimati bor davlatlarda issiq ichimliklarni ichish an'ana bo'lib, qarmoqqa ziddiyatlikda qismi tarni oshirib, badanni salqin his qildirdi. Suv badan og'irligining 75%ni egallaydigan bo'voqlarga nisbatan suv kamchil bo'lsa, bir necha soat ichida muhim a'zolarga ziyon soladi. Yashanganlarga nisbatan suv kamchil bo'lsa, qon besimining tuyuqsiz tövəllishini keltirib chiqarishi mumkin. Balalarmi ham yashanganlarmi ma'lum xatarga duch keladi. Chunki balalar o'zining ehtiyojini ifodalay-olmaydi. Yashanganlardagi ussizlik ogohlantirish sistemasi asti inkas qaytardi. Shunglashqa, yashanganlar yoki balalarga ko'ngil bilganda, ularni vaqtida suv bilan ta'minlash kerak. Bo'libmi havo rayi issiq bo'lganda. Xabarlarimizni ko'rganinglarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.